Assalomu alaykum, Sardor us kanali hurmatli tomoshabinlar, sizlar bilan men Islom Sardor. Demak, biz Andijon viloyati ayrilish bor-ku. Shu ayrilishga keldik. Kraska zavodi ro'parasida joylashgan fermadamiz. Hozir Rossiyani Barnaul degan joydan keltirilgan, xo'p, Belgolov hamda Greenfordlar. Optim narxlarda, uyog'ini endi kelishinglar, videoni ko'rib turib o'zlaring narxini ovozini bilib olishlaring mumkin bo'ladi. Kilogrammlarda ham boshqasiga mana har xillaridan bor, kichkinasi yoki kattasi boquvga tashlaydigani hammasidan bor. Demak, videoni ko'ramiz albatta. Like hech qachon unutmaysizlar, bosib qo'yishdi. Xo'p, olaman deganlarga Andijonda o'sha sentrida ayrilish degan joyda bu yerda hammasi o'zi duo ketgani o'sha ayrilish, Andijon soy, mol purshakalarimiz. Demak, bu akamizlar mol purishmaslar, lekin o'sha Rossiyani Barnauldan kelgan mollarni hozir sotyapti ekanlar. Xudo xolasa ko'ringlar, videoda narx-navo ma'qul keladigan bo'lsa, aloqaga chiqib, bemalol kelib, molni sog'lomligi zo'r, holati cho'tki. Uyog'ini endi videoning davomida o'zingiz ko'rib baho berasizlar. Qani ketdik, boshlaymiz. Telefon qilaverasiz, ekrandagi nomerlar orqali bemalol xabarlashib, aloqaga chiqib, videoni avval oxirigacha ko'rib oling. Maslahatim. Hey, malchik, mama gidi degan joy, Barnaul degan joy bor-ku, hali Abdullajondagi kino. Xuddi ana shundan kelgan mana mesni buqalar keldi. Demak, Barnaul ham Altay tomonga qaraydi-da? Altayga qaraydi. Barnaul ham Altaydan mana. Altaylik Barnaulliklar mana kelishgan hozir. Belgolov, hop, Greenfordlar mana aralash. Ko'proq Belgolov bor ekan, Greenfordlar tak qo'l bilan sanaydigan darajada. Tak 1 2 3 4 5 6 7 8 9 Abi 15 ta. O'z jami nechta bo'ydi? 45 ta. Jami 45 ta, bir 15 tasi Greenford ekan. Qolganlari mana Belgolov. Xo'p, Belgoloflar, bular kilosi nech kilodan nech kilogacha aka? 220 kilodan 330 kilogacha. 220 kilodan 330 kilogacha. O'rtacha srednyi 200 nechiga to'xtadi? 270 ga to'xtadi. O'rtacha hisobda mana 45 tasi 270 ga to'xtabdi. 220 kilodan 330 kilogacha bo'lgan Belgolov 350 kiloliklari ham bor. Sanoqli 350 kiloliklari ham bor. Demak, mana olaman deganlarga hozir kilogrammlarda xohlasalaring mana boshma-boshiga shundayga mana gaplashsa ham bo'laveradigan. Bularda endi har birini mana bog'lab-bog'lab nuqtada turganiga hali qilmaylar, tan arqonda yurganiga. Ha, bog'lashmasa bayda juda to'polonchilik qilyapti ekan. Bayga issiq joyga kelib qoldik deb qonlari qizib. Xo'p, endi bu yerda jami bo'lib mana 45 ta optimiga gaplashadigan bo'lsak, 10 yarimdan beraveraman deyapsizmi? 10 yarimdan kelishaveramiz. 10 yarim milliondan kelishilaveradi deyaptilar. Endi misol uchun bunday qarab turib, mana shu holatda choy deb turib 10 tasini ajratiladigan bo'lsa, unda ham kelishaveramiz deyishyapti. Endi 10 tani ichida maydasi yo'q, quyug'i yo'q, suyug'i deymiz-ku, kattasi yo'q, kichigi hammasi otib ketaveradi. Xo'p, kilogrammlarda, endi kilogrammlarda mana bozor narxlarini ham ko'ryapsizlar. Kimdirgadir kilogrammda ma'qul, kimdirgadir misol uchun boshma-boshiga olgani ma'qul. O'rtacha kilogrammini aytib o'tdik. 220 dan 350 kilogacha bo'lganlari ham bor. O'rtacha hisobda 270 ga to'xtagan. Mana endi 37 dan ko'proq olganlarga kelishamiz, tushib beraman deyaptilar. Narx-navolar mana ma'qul keladigan bo'lsa, bemalol kelib, o'zlaring ko'rib, demak, molni holatini mana ko'rishlaring mumkin. Shaloqlari oqmagan, yashur-pashur degan kasalliklardan yiroq. Chunki u yoqdan o'zi yo'lga chiqay turganda, как положено, mana ukollari qilinib, undan keyin bu yoqqa yo'lga chiqyapti. Yo'lda bilyapsizlar, agar ukollari qilinmasa, karantinlarga olib qo'yish holatlari, boshqa holatlari kuzatiladi. Shuning uchun mana biz hozir fermadamiz. Kelaverasizlar, tarozilar. Tarozilar bor, tarozilar bor mana. Buqalarda saralari kepti. Bular endi o'sha Barnauldan kelgan yosh buqalar, boqaman deganlarga. Endi bular hali charchovini chiqardi-yu, lekin o'zini holatiga u yoqdan chiqqan, yo'lga chiqadi-yu u yoqdan. Chiqay turgan holatiga hali o'z kelgan yo'q. Mana ko'ryapsizlar, buqalar unaqangi rosa semirib o'rgan yo'q. Charchov chiqqan, lekin boshlarini ko'tarib mana konkretni o'ynashib, yugurib yurishibdi. U yoqqa endi charchov chiqdi, bu yoqqa endi berganingiz xudo xolasa o'ziga yuqoradi. Bular ham hozir o'sadi, ham semiradi. Eng zo'ri mana shu, ham o'sish, ham semirishda gap.
Ha mol sıfatıga gap söz yok. Narxnavosini mana o'zlaring, egalarini o'zlaridan eshitdilaring. Kelishamiz buna. Bu yerda mana kichkintoylar ham bor. Kichkintoylardan olaman deganlarga uyog'ini endi sekin kelib ustida qo'l berishib, misol uchun kelishsangiz bo'laveradigan joydan. Akamizlar anchaligi uyog'iga o'tib chiroyli qilib beraman deyaptilar mana. Uyog'i endi haligi qanday qakoy privet takoy atvet deganda siz ham chiroyli muomala qilsangiz chiroyli qilib beradilar xudo xolasa. Chunki tushunadigan inson deb bir qaraganda bilasiz-ku. Xo'p, demak, mollarga gap so'z bo'lishi mumkin emas. Sog'lomligi zo'r. Xo'p, suyaklari yaxshi. Narxnavosiga keladigan bo'lsak, narxnavosini endi buyog'ini o'zlaring chiroyli qilib kelishaverasizlar xudo xolasa. Xolasalaring kilogrammlarda, xolasalaring mana xo'p, buyog'ini endi boshma-boshiga ham kelishsak bo'laveradi deyishyapti. O'zlari boqib turishibdi, charchovlari chiqqan. Endi buyog'i ozgina mehr va yem berish kerak va bularda ozgina shu yana vitamin, pitamin, ukollari, ishtaha, jigarqurt, ichki tashqi parazitlarga imkon bo'lsa qorason boshqalarga o'zi bularda immunitet yaxshi. Ana shularni ham bir qator qilib qo'ysangiz, shu bilan 3-4 oygacha siz bemalol qo'rqmasdan bemalol qilishingiz mumkin bo'ladi. Keling, xohlagan sog'lomingizni tanlang, xohlagan optimaga olib turib, ya'ni o'zingiz sertifikatga qilishingiz mumkin bo'ladi. Aloqaga chiqib olasizlar, ishonchingiz joyidan so'raganlarga mana Andijonda bemalol kelib ko'rib, olib ketaverasizlar xudo xolasa.